Hoji bova, assalomu alaykum. Hoji bova, mana o'sha mana ko'rsatuv qilishdan oldin o'sha men ham ko'p narsani bilib oldim. O'sha bir do'stimizga rahmat, o'sha do'stimiz ko'rib turgan bo'lsa, Ashura aka, sut, qatiq, qaymoqni qanday holatda iste'mol qilish kerak, foyda zararini gapirib bering, Hoji bovadan so'rang deyapti. Mana sizdan ma'lumotni eshitib xursand bo'ldim. Juda ham kerakli narsa ekan. Masalan, qaymoqni qishda yeb bo'lmasligini bildim. Qishda yesa ham asal qo'shib yeyishni bildim. Qish qaymoqni yozda yeyish kerak ekan, odamni sovituvchi ekan. Shular haqida bir boshdan gapirib bersangiz. Marhamat Hoji bova. Assalomu alaykum yurtdoshlar. Bu hozir katta gapiravering. Bu hozir aytgan Ashralar bilan gaplashib o'tirib, men aytdimki, qato sut to'g'risida bir odam so'rovdilar. Shunda ma'lumot bering dedim. Men aytdim, qato ajoyib narsa dedim. Endi buni qachon yeyishni bilish kerak dedim. Aynan shunda. Qachon yeyishni bilish kerak. Bunda boyab yetdim. Choch yuysa juda ajoyib narsa. Endi buni yeyish masalasi deganda bitta pelaga qato solinadi de. Misol shom paytida mayda qilib non to'g'rab qo'yib, shuni yotishdan oldin ovqat ochayotmasdan yeb yotsa tinch uxlatadi. Yotishdan oldin. Ha, tinch uxlatadi-da bu. Ha. Tinch uxlatib turib, keyin nima deydi? Qonni sovitadi-da, tinch uxlaydi odam, qizib ketgan odam tinch uxlaydi mana. Ha. Endi bu sutni so'radilar. Sut xom sutga, xom sutga. Azgina hali ichib ketadi, ichib yurishmaydigan odam xom sutni o'zini ichsa ichib yurg'izadigan xususiyati bor xom sutda. Endi agar uni qaynatib turib, qaysi bir odam yotishdan oldin ozgina asal bilan yesa, bu ham yaxshi qiladi. Ham chiroyini ochadigan narsa, ayniqsa asal bilan chiroyini ochadigan narsa. Odamni yoshartiradi deding? Ha, u chiroy ochadigan narsa-da. Men bir xil odamlar kelganda aytadiki, yuzim qarayapti. Nima qilaydi? Men aytdim, ozgina asal sutga asal, asal solib yuzingni yuysa, tamom qiladi deyman. Ham yuvsa ham bo'ladi, ichsa ham bo'ladi. Ha, ichsa ham bo'ladi, yuvsa ham bo'ladi. Endi qaymoq xususiga kelganda, qaymoqni shunaqa aniq xususi borki, bu zahar kesuvchi narsa, qonni sovituvchi narsa bu. Men uni qishda ko'pincha yemayman. Qaymoqni? Ha, yesam ham asal bilan yeyman. Ha. Asalga qo'shib yeyman, qaymoqni asalga nonga surib yeyman, o'shanda buni yaxshi qiladi. Foydasi bo'ladi. Ha, quvvat oshiradi. Lekin yozda bu qonni sovitadi, chanqoqni qoldiradi degan narsa. Yozda? Yozda, ha. Chanqoqni qoldiradi degan narsa-da bu. Qaymoq. Qaymoq, ha. Shunaqa xususi bor, qonni suyultiradi. Bu hozirgi paytda asal bilan yeyish kerak. Qishda? Ha, qishda asal bilan yemasa ham quvvat bo'ladi. Ham qorinni dam qilmaydi. Ha. Bo'lmasa qorin dam qiladi asal. Nimaga shu qorin dam qiladi asal? Sog'liqda. Sog'liq uchun, ha. Ha, sog'liqda. Men o'sha asal qaymoq yegani qo'rqaman yozda ham. Qorin dam qiladi. Endi demak uni asalga qo'shib yeyish kerak ekan. Yo'q, shundayga qo'shib yeyish kerak. Yo bo'lmasa murabboga, shirinlikka. Ha, o'shanga qo'shib yeyish kerak. Bu ikkala mos keladigan narsa. Ha. Bir-biriga mos keladigan narsa. Yoki bo'lmasa novvat choy bilan ichsa, u ham bo'ladi. Baland turibga bo'laverar ekan bir-biriga. Mana o'rtoqlar chiroyli bo'laman degan, yosharaman degan qizlarimiz, ayollarimiz o'sha yotishdan oldin sutni qaynatib, asalni qo'shib ichsa odam yosharar ekan-da. Asali bo'lmasa shakar qo'shsa ichsa. Shakar ham bo'laveradi. Asal bo'lmasa shakar bo'laveradi. Ha, asal bo'lmasa. Odam chiroyini ochadigan narsa-da. Ham chiroyini ochadi, ham chiroyini asal chiroyli qiladigan narsa. Oddiy narsa. Keyin qatiqdan mana qurt, qurtob, qurtob deydimi? Bizda qurt deydi. Qurt. Shuni ham foydasi zararini gapirib bering, ko'pchilik biladi. Misol uchun qato bo'lsa qurtni olinib, agar echkiniki bo'lsa juda yaxshi narsa. O'zi qo'yniki. Qo'yniki ham bo'ladi. Qo'yni ham bo'ladimi qo'yni? Qo'yni ham noyob narsa qo'yni suti. Ha. Qo'yni sutidan kamdan kam bo'ladi, lekin echkini sutidan bo'ladi. Echkini bo'ladi. Lekin mana bu sutda anaqa ham qurtoba qanaqa qilinadi? U ko'p odam bilmaydi hozir, esdan chiqib ketgan. To'rtta qurtni olinadi, ezib qaynoq suv solinadi haligi. Ha, qaynoq suv solayapti, lekin bu nordongiricha ichimlik bo'ladi. Ayniqsa bu yozda ichimlik bo'ladi. Qurtova. Qurtova bo'ladi, ichimlik bo'ladi. Hamisha ham ochuvchi narsa. Ha, ha. Ay, bir xilda tuz bilan ichadi, bir xilda murich bilan ichadi. Ha. Kimda anaqasi, mijoziga qarab. Ha, qurtovani Toshkentda ko'p qilishadi, keyin Qirg'izistonda ko'p qilishadi. U yaxshi narsa. Ayniqsa yozda ichsa mazza qiladi odam. Bu vodiyda va bilishmaydi uni. Men hozir aytdim-ku, men juda ajoyib narsa uni. Agar uni o'rgan bo'lsa, qurtni o'zini yeydi-yu, lekin bu
o yaxshiroq de, tez hazm bo'ladi bu. Qurt ovasi. Mana suv balanda qiz aniqlar. Quritni pachaqlab, suvga solib qaynatmaydi, qaynagan suv soladi. Ha, qaynagan suv solib pachaqlaydi xolos. Yo, oldin pachaqlab, keyin qaynagan suv soladi, u chiqadi. Notonga olib chiqadi. Shuni ichilaveradi, yeb ichilaveradi. Qatiqni undan bosadi, narsa. Qatiqni undan, ha. Buning foydasi ko'proq ekan tabomasa. Yo, bu quritilganda mayda buni qato bo'lmasa buni qilsa bo'ladi. Ha, ha. Quritda o'zining ham foydasi bormi axir? Quritda o'zini aytayotgan usulda qilib yesa foydasi bor. O'zini yesa-chi? Endi men uni o'zini yeyishga men o'zini yemayman. Ha, ha. O'zini yemagandan keyin birovga tavsiya ham qila olmayman. Desa, qurt yaxshi narsa, lekin tiqilma paydo qiladi narsa. Ana shuni ko'pchilik bilmaydi-da. Qurganchi men uni suvga solib ichganda anaqasi yaxshiroq bo'ladi. Foydasi, ha. Bekarga qilinmaydi, suvga qo'shilib yilmasa ekanda qurt. Qurtda o'zi tiqilma hosil qiladimi? Endi buni nima hozirgi oddiy ayar toza sutdan bo'lgan bo'lsa, hozir ichiga boshqa narsa qo'shiladi. Guruch qo'shiladi. Bilmayman nima qo'shishini, bilmayman, lekin menda sindirganda yaxshi qurt yiltillab turadi. Yilt-yilt qiladi. Ichi. Ha, mandara pelani mandara joyga o'xshab yiltillab turadi. U toza qurt bo'ladi. Ha, ichi unga o'xshab tursa, bilmadim uni qo'shish. U boshqa bo'ladi, ha. Ha, bo'ldi. Rahmat hojibo, mana sut mahsuloti, qatiq, qaymoqni qachon yeyish, uni ichida aytganda yana sut mahsulotidan sariyog'ni ham foydasini gapirib bering. Endi sariyog'ni foydasi hali qo'yda sigir sutida aylantirib olgan sariyog' bor-ku. Bu men shuni o'zi aytmoqchi edim. Bir kelib men siz mana vaqtingizni olib shunga yetgan ekan, o'sha sariyog'ni immunitetni oshirishda juda ajoyib narsa bu. Sariyog'ni olib turib, mana misol uchun 1 litr sariyog' bo'lsa, o'shanga 300 gram yong'oq qo'shiladi. Alaqada o'tkazib. Tyorkadan. Tyorkadan bo'lsa, o'rganib yomsam, kofe mirgadan o'tkaziladi. O'shanga aralashtirib, oldin sal qizdirib turib, solinadi-da, ustiga 300 gram, 400 gram asal solinadi haliga. Haliga. Bu quvvatni oshirishi juda yaxshi. Ayniqsa bolalar buni yaxshi ko'rib yeydi. Nima deganda, ham shirin, ham yong'og'i bor. Ha. Endi bir xillarga aytamanki, o'linga deyman, qomi kamroq ekan. Endi shunga deyman, yer yong'oq qo'shgin deyman. Nima qiladi yer yong'oq deydi? Urush paytida dori bo'lmagan. Bu yer yong'oqni oqsil moddasi ko'pinda. Xomida. Xomida. O'shaning uchun tavsiya qilinmagan mashina qo'shsa, anaqasi zo'r. Yer yong'oqni qo'shsa. Yer yong'oqni xomini. Xomini. Qo'shiladi. Mana shu 4 ta narsaga qo'shilsa, ham suv mazza qilib yeydi u narsani. Ham quvvatli bo'ladi, oshiradi narsani. Yer yong'oqda ham foydasi ko'p ekan-da bo'lmasa. Yer yong'oq. Qo'yni nima semitiradi? Yer yong'oqni nimasi? Hashagi. Poyasi. Unda anaqa ko'p vitamin ko'p bunda. Keyin hojiba o'sha bitta materialda yer yong'oq eski yo'talda ham yo'qotadi degan, rostmi shu? Bu eski yo'tal yo'tarish uchun uni qobiqqa bo'lu, qobiqni olib tashlash kerak. U qobiq yo'taltiradi. Masalan, mosh qobiqni olib tashlaganda, hali mana misol qorin dam qilish uchun bir xil odamlar mosh yemaydi, lekin saqir zo'r bo'lsa o'zi mosh qo'rda. Mosh qo'rdani qaraq qilinadi deganda, moshni suvga yutib qo'yadi, po'stini olib tashlaydi. U qorin dam qilmaydi. Lohatan xuddi shunaqa. Shunaqa deng? Ha, bo'ldi, bo'ldi. Ha, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Bizni ko'rib turganlarni bir duo qilib qo'yat hoji bo'lmi? Allohim, meni ko'rib turganlarni Alloh umriga, rizqiga baraka bersin, darmandagi Alloh shifo bersin. Rahmat sizga, sog' bo'ling. Sizga ham salomat bo'ling. Charchamang.